Uf, bildi. Aka, bitta rasmga tushsam maylimi? Tez bo'l faqat. Hozir aka, hozir. Bitta. Mana o'g'lim. Tog'am mashinalarni olib turib rasmga tushyapman. Tez bo'lay, gandon, ketishim kerak man. Bugun banka yopamizda, bankangga qo'ttag'im. Menga qayerga ketasiz, menga naql aytasiz, qayerga ketyapsiz? Ha, o'g'lim, qanasan, o'g'lim, qani? Ko'rmadingizmi o'g'lim? Dadajon, men bundan. Hormang Toshmat aka, qandaysiz? Qandaysan, yaxshimisan? Traktorchi брат im bo'ladi. Juda halol odam. O haromi kim edi? Aftiga qarab bu haromini. Yibli. Furqat Tirkaboshovich, onangni ko'ttaga sikaman. Onangni sikay, qayerga qochding, ey? Qoch, onangga qo'ttog'im seni ham. Og'zingga sikay. Qoch, gandon. Qo'toq kallasi bilan. Basharingga sikay seni ham. Qimillaganingni sikaman. Bugun bo'lar kunim va bugun yuragimda qolib ketgan gaplarni gapirishim kerak. Birovdan tug'ilib qolsang, man виноват emasga, baraka topib ko'r. Billat, sikib yuborasizlar, billat.